Davlatimiz rahbarining inson qadri uchun g'oyasi asosida yo'lga qo'yilgan mahallabay ishlashning yangi tizimidan ko'zlangan maqsad bitta. Har bir yurtdoshimiz uchun tinch, osoyishta, totuv, obod va farovon turmush sharoitini yaratib berish. Prezident xalq qabulxonalarining Farg'ona viloyatida sud huquq masalalari bo'yicha tashkil qilingan ommaviy qabullari Farg'ona, Marg'ilon, Qo'qon shaharlari, Qo'shtepa va Bag'dod tumanlarida tashkil qilindi. 3 kunlik ochiq jonli muloqotlarda sudyalar oliy kengashi va oliy sud mas'ullari viloyat, tuman, shaharlar sudlari bilan birga 496 ta masalani ko'rib chiqdi. Murojaatlar asosida jinoyat ishlari bo'yicha 249 ta masala ko'rilgan bo'lsa, 195 ta fuqarolik ishlari muhokama qilindi. Iqtisodiy masalaga oid 5 ta, ma'muriy sudlar tomonidan esa 47 ta ish ko'rildi. Bu raqamlar ortida qanchadan qancha insonlar taqdiri mavjud. Shu bois muloqotlar sayyor sudlarda sud huquq sohasida davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilayotgan insonparvarlik g'oyalariga tayanildi. Ichki ishlar idoralari probatsiya xizmatida turuvchi bir guruh shaxslarga nisbatan qo'llanilgan jazo choralarini qisqartirish yoki chin pushaymonligi tufayli jazodan to'liq ozod etish bo'yicha sayyor sud majlislari o'tkazildi. Masalan, Bag'dod tumanida istiqomat qiluvchi Dilmurod Sarboyev tayinlangan. Jazo muddatining 6 yilini o'tagan, so'ng jazo axloq tuzatish ishlariga almashtirilib, probatsiya xizmati nazoratiga olingan. Dilmurod Sarboyev sayyor sud majlisida qilmishidan chin pushaymonligini aytib, tuman obodonlashtirish bo'limida sidqi dildan mehnat qilayotganini bildirdi. Uni kechirishlarini hamda jazodan ozod qilishlarini so'radi. Shu kuni Bag'dod tumanida o'tkazilgan sayyor sudda Dilmurod Sarboyev hamda yana 12 nafar mahbus jazodan ozod etilib, muddatidan avval jamiyatga to'laqonli shaxs sifatida qo'shildi. Marg'ilonlik Habibulla Boboyev 2 yil 1 oy muddatga ozodlikni cheklash jazosiga hukm qilingan edi. Mahkumning aybiga chin ko'ngildan pushaymonligi, to'g'ri yo'lga o'tganligi munosabati bilan qolgan 1 yil 2 oy 4 kun ozodlikdan cheklash jazosidan muddatidan avval shartli ozod etildi. Marg'ilon shahrida o'tkazilgan sayyor sudda Boboyev kabi 13 nafar mahkumlar jazodan ozod etildi. Sayyor qabullar jarayonlarida Bosh prokuratura mas'ullari, tadbirkorlik, tergov surishtiruv, sud qarorlari ijrosi, ijtimoiy himoya, uy-joy va moddiy yordam ajratish, qurilish va kommunal sohada qonun ustuvorligini ta'minlash, mansabdor shaxslar xatti-harakatlari yuzasidan zarur choralar ko'rish kabi masalalarga oid 469 ta murojaatni ko'rib chiqib, ularning 240 tasiga yechim topdi. Zikriyo Bozorov Qo'shtepa tumanidagi Ishtirxon mahallasidan kelib, ommaviy qabullarda qatnashdi. Aytishicha, qishlog'ida davlat xususiy sheriklik asosida nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotini qurgan hamda uni jihozlash uchun Quva tumanidagi bank muassasasidan 600 million so'm kredit rasmiylashtirgan. Kredit mablag'larining ma'lum qismi ajratildi-yu, bir qismi hali hanuz hisob raqamiga tushmayotgan edi. Bosh prokuror o'rinbosari qabulidan so'ng masala joyida yechim topdi. Quvalik Muzaffar Uzoqov chorvachilik bilan shug'ullanmoqchi, ammo o'ziga tegishli yer maydonlaridagi bino va inshootlarni qurish va buning uchun ma'muriy loyihalash hujjatlarini rasmiylashtirishda mutasaddi idoralar vakillari ularni ko'rib chiqish muddatlarini paysalga solmoqda. Bu masala ham shu joyning o'zida hal etildi. Sud qarorlari ijrosiga oid ko'plab masalalarga ham sayyor qabullarda yechim topildi. Jumladan Bag'dod tumani Qo'shtegirmon mahalla fuqarolar yig'ini Omatli ko'chasi 2-uyda yashovchi Manzura Aliqulovaning sobiq turmush o'rtog'i bilan mulkiy nizosi bo'yicha 2021 yil 2-noyabrdagi fuqarolik ishlari bo'yicha viloyat apellyatsiya sudi qarori shu paytgacha qanoatlantirilmay kelgan edi. Opaning muammosi shu kuni yechim topdi. Sobiq turmush o'rtog'idan nikoh davrida o'rtada bo'lgan mulkning 50% mablag'i Manzura Aliqulovaga undirib beriladigan bo'ldi. Oltariq tumani Fayzobod mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi Ruxshona Kamolovaning sobiq turmush o'rtog'i bir nafar farzandi uchun 9 oydan buyon aliment pulini to'lamay kelayotgan edi. Bu yo'nalishdagi Ruxshonaning murojaati shu yerning o'zida hal etildi va 9 oylik aliment pullari uning plastik kartasiga tushirib berildi. Sayyor qabul natijasida 49 nafar fuqaro ishga joylashtirildi. Ijtimoiy himoyaga muhtoj 8 nafar xotin-qizlarga tikuv mashinalari olib berildi. 12 nafar talabaning kontrakt to'lovlari to'lab berildi. Nogironlik aravachasiga muhtoj 14 nafar fuqaroning mushkuli oson bo'ldi. Ish so'rab murojaat qildim, bog'chadan ish berishdi. Hozirda 38-chi bog'chada majburiy tayyorlov guruhida tarbiyachi bo'lib ishga qabul qilishdi. Ish faoliyatimni boshladim. Ichki ishlar vazirligi mutasaddilari ko'rib chiqqan 124 ta masalaning 29 tasi joyida hal qilindi. Murojaatlarning asosiy qismini surishtiruv va tergov, huquqbuzarliklar profilaktikasi, muddatidan avval ozod etish, jazoni ijro etish, mol-mulkni olib qo'yish va qaytarmaslik kabi yo'nalishlarni tashkil etdi. Jumladan, Marg'ilon shahrining Toshkesar mahallasida yashovchi Miyassar Sodiqova unga tegishli avtomobil boshqa shaxslar tomonidan firibgarlik yo'li bilan sotib yuborilganligi yuzasidan olib borilayotgan tergov jarayonidan norozi bo'lib murojaat qildi. Murojaat shu yerning o'zida ijobiy hal qilindi. Miyassar Sodiqovaga tegishli avtomobil qaytarib beriladigan bo'ldi.
Farg'ona tumani Mindonobod mahallasida yashovchi Oqilaxon Tursunova Ichki ishlar vazirligi mas'ullaridan himoya so'rab keldi. Uning ma'lum qilishicha ayolga o'z akasi tomonidan muntazam tazyiq va zo'ravonlik o'tkazib kelingan. Shu kuni Oqilaxon Tursunovaga himoya orderi berildi. Marg'ilon shahrida o'tkazilgan sayyor qabuldagi eng quvonchli voqea 2 nafar fuqaroligi bo'lmagan insonlarga davlatimiz rahbarining tegishli farmoniga ko'ra O'zbekiston Respublikasi fuqaroligi berilgani bo'ldi. Ularga fuqarolik pasporti, ya'ni ID kartalar tantanali tarzda topshirildi. 1992 yilda Tojikiston Respublikasidan ko'chib kelgan 41 yoshli Feruza Urinova prezidentimiz tomonidan amalga oshirilayotgan bu kabi islohotlar uning 30 yillik orzusini ro'yobga chiqarganini, bu kunni 30 yil kutganini hayajon bilan gapirdi. Muloqotlar davomida avvalgi ommaviy qabullarda murojaatda hal qilingani uchun mas'ullarga bir og'iz rahmat aytish maqsadida kelgan ko'plab fuqarolarni ham uchratdik. Masalan, Farg'ona shahri Kimyogarlar mahallasida yashovchi Gavhar Sultonbekovaning o'z mulkiga egalik huquqi tiklab berildi. O'z muammosi bo'yicha avvalgi qabullarda murojaat qilganligi 3 yillik sarsonlikka barham berilganligini ta'kidladi. Prokuratura meni manfaatim uchun ishni ko'rib berib, protezini berib sudga. Sudda 14-mart kuni 2022 yilda shu uyum yana o'zimga qaytdi. Qo'qon shahrida o'tkazilgan sayyor qabul jarayonlarida ham muammolari ijobiy hal qilib berilganligi tufayli shukronalik hissini tuygan bir nechta yurtdoshlarimizni ko'rdik. Qo'qon shahar O'rmonbog' mahallasidan kelgan fuqarolar o'zlari istiqomat qilayotgan mahalla ko'chalarini asfaltlash, kommunikatsiya tizimlarini yaxshilash bo'yicha murojaatlari ko'rib chiqilib, ijobiy hal etilganidan mamnun. Har bir murojaat ortida inson taqdiri mavjud. Mutasaddilar odamlarning muammosini hal qilishda buni chuqur his qilgan holda avvalgi sayyor qabullardagi murojaatlar yechimining nazoratiga ham alohida e'tibor qaratishdi. Xususan, Quva tumanida istiqomat qiluvchi Dostonbek Komilov tadbirkorlik loyihasini amalga oshirish uchun zarur bo'lgan moliyaviy ko'makni so'rab murojaat qilgan edi. Unga 3 milliard so'm kredit ajratildi. Ayni paytda tadbirkor mevani qayta ishlovchi yangi ishlab chiqarish korxonasini qurib bitkazmoqda. Hozirda bu yerda xaladelik quritish va qadoqlash bo'yicha sexlarda qurilish ishlari ketyapti. Respublika ichki guruhiga murojaatimizdan keyin 3 milliard kredit ajratish bo'yicha yordam berildi. Buning uchun avvalo prezidentimizga rahmat aytamiz. Shunchalik chekka joylarga e'tibor berib, bizga amaliy yordam ko'rsatib kelyapti. Quvalik Jamilaxon Sodiqova tumandagi namuna mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi ayollarga to'quvchilik sirlarini o'rgatish maqsadida hunarga o'rgatish markazi tashkil etishga amaliy ko'mak so'rab murojaat qilgan edi. Ko'rsatilgan madad sabab yangi markaz ishga tushdi. Ayni paytda qishloq ayollari bu yerda to'quvchilik sirlarini o'rganishmoqda. Ommaviy qabullar doirasida 3 avlod uchrashuvi ham o'tkazildi. Unda prokuratura, sud, ichki ishlar idoralari, milliy gvardiya, bojxona tizimida faoliyat olib borgan, hozirda keksalik yashtini surayotgan nuroniylar hamda faxriylar, o'rta avlod vakillari va yoshlar ishtirok etdi. Mazkur mahorat maktabida nuroniylar yoshlar bilan o'z hayotiy tajribalari, bosib o'tgan yo'llari, mehnat pallasidagi mashaqqatlar, nuroniylik paytida ko'rsatilayotgan hurmat-ehtirom haqida yoshlar bilan o'rtoqlashdi. Shu bilan birga tadbirda bir nuroniy 10 nafar yoshga murabbiy tamoyil asosida Farg'ona viloyati amalga oshirilayotgan qator ijobiy ishlarga alohida to'xtalib o'tildi. Zero yosh ulug'larning hayotiy tajribalari yoshlar uchun doimo ibrat maktabi bo'ladi. Farg'ona viloyatining 5 ta hududida o'tkazilgan barcha shahar va tumanlarni qamrab olgan sud huquq masalalariga qaratilgan ochiq jonli muloqotlarga 1317 ta murojaat kelib tushdi. Ularning 37.7%, ya'ni 497 tasi ijobiy hal etildi. 417 tasiga huquqiy maslahat, 81 tasiga tushuntirishlar berildi. 322 ta murojaat esa aniq muddat va mas'ullar belgilanib, prezident xalq qabulxonalari tomonidan nazoratga olindi. Bu kabi ommaviy qabullar Qoraqalpog'istonning qator tuman shaharlarida ham tashkil qilinmoqda. Tafsilotlar haqida kelgusi dasturlarda batafsil hikoya qilinadi.